Ha, oshxonaga sen kirayotganmiding? Yo xudoyim, axir bu bo'ri-ku. Nimalar qilyapsan, Ru? Axir yo'lbarsvoy senga akadek bo'lib qolgan-ku. Va nihoyat sizni ham arxeologlar jamiyati o'tkazadigan tantanali kechaga taklif qilishdi. Afsusdaman, janob Magdak. Bizni kechiring. Bugun ilojim yo'q. Kechqurun navbatchiman. Avvalroq bilganimda javob so'rardim. Tushunsangiz-chi, axir 2 soatdan beri zo'rg'a tushdim. Sima haqida muhim bir gapni aytmoqchiman. Balto, bu shisha siniqlari. Gapingni o'ylab gapiryapsanmi? Seni hech tushunolmay qoldim. O'g'ri emasmish. Nima, yong'oqlarni mehnat qilib topganmisan? Oying o'g'rilikni emas, ishlashni o'rgatsin. Iltimosim shuki, qizimga uylansang, u qirolicha bo'lsa. Hazrat oliylar, xush kelibsiz. Ey xudo, shu yo'lagimni biram yaxshi ko'ramanki, undan chiqish o'zi emas. Ahvolingizga qaraganda yopishib qolganga o'xshaysizlar. Bo'ldi qilshalu. Bo'lmagan gapni gapirma. Hech ham unaqa emas. Topganingdan keyin nima qilmoqchisan? Agar sen aytganingdek o'sha bosqinchilardan biri Kyungjun bo'lsa, hozir u bizga qarshi tarafda. Voy, halizgacha aytmoqman. Men opog'ayman. Bu bizni burchimiz. Qanday burch haqida gapiryapsan? Bundan chiqdi sen o'z avlodingni saqlab qolish uchun o'zingni qurbon qilishga ham tayyor ekansan. Didingiz yaxshi ekan, xonim. Bu baliq yaqindagina tutildi. Ajoyib. Tipo tinchlan bu tushku. Xavotirlanma dadang imperatorning yoniga ketdi. Bu meni oilam, doktor. Qizim va siz uchun nima yaxshiligini bilaman. Birinchi o'rinda shuni hal qilib olaylik. Charli bilan fabrikaga kim boradi? Meni ukam doimo g'avg'o chiqaradi. Agar hoziroq urushni bas qilmasangiz, ikkalangizni jazolayman. Kunduzi go'zal, kechasi tabiiy. Har doim shunday bo'lib kelgan. Yolg'iz chinakam sevgan kishimni bo'sasigina haqiqiy qiyofamni qaytarib berishga qodir. Oh, Leotta xonim, bu o'shami? U rostdan ham Elizabetni bizni oilamizga qaytara oladimi? Bu ayni haqiqat. U shu yerda. Lekin aldanib qolmanglar. Siz ishongan narsa o'zgacha tus olishi mumkin. Yolg'on. Ular e'tiboring uchun Xasintani aytishicha, Xasarmandon amakisini xotini va qizi ekan. Balki do'stlaringiz yordam berishar. Qattiq bog'lanib qolmasidan avval uni to'xtatish lozim. Gratsiyalani bir paytlar yo'qotib qo'ygan qizimdek yaxshi ko'raman va qanaqadir qizni deb azobda qolishni istamayman. Bunaqa tomoshani avval sira ko'rmaganman. Aminmanki vaqtimiz chog' bo'ladi. Buni ustiga sen ham ta'tildasan. U odam emas, vahshiy. Meni otdan yiqitib o'ldiradi. Bo'lmagan gap. Istamayman dedim-ku. Ot minmasam ham ko'nglim tog'dek. O'rganaman deb o'lib turganim yo'q. Albatta. Kel, boshqa janjallashmaylik. Yur, quyosh botishini tomosha qilamiz.